Temir daftar. Yurtimizda moddiy yordam va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning ro'yxati aynan mana shu hujjatda aks etgan. Kuni kecha davlatimiz rahbarining qaroriga muvofiq temir daftarga kiritilgan hamda boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olayotgan oilalarning 16 yoshgacha bo'lgan farzandlarining har biriga 500 ming so'm miqdorida bir martalik moddiy ko'mak ajratildi. Ijtimoiy himoya tizimidagi bu kabi qo'shimcha chora-tadbirlar xususida bugungi respondentlarimizning fikrlarini eshitamiz. Mana kuni kecha mana yana bir ko'tarinki ruh bilan aytilgan xalqimizga yaqindan yordam berilgan qaror chiqdiki, mana o'zim o'qituvchi bo'lganim uchun shuni faxr bilan aytamanki, har bir kam ta'minlangan oilaning farzandlariga 16 yoshgacha bo'lgan farzandlariga 500 ming so'm miqdorida yordam berildi. O'quvchi har tomonlama qurollanadi, o'quv daftarlari, kitoblar olib maktabga yangi o'quv yiliga shay bo'ladi degan niyatdaman. Bunga nafaqat meni fikrim, butun bizning mahallamizda 10 mingga yaqin aholisi yoki bo'lmasa 1600 dan ziyod xonadon oila a'zolari ko'tarinki ruhda qabul qilishdi. Chunki xalqimiz butun dunyo aholisi kabi pandemiyani og'ir vaziyatlarini ko'p boshdan kechirmoqda. Aholini ehtiyojmand qatlamlarga 16 yoshgacha bo'lgan yoshlarga yordam ko'rsatish bo'yicha qilingan ishlar bo'yicha mana hozir biz shakllantirdik. Mahallamizda 76 ta shunday ro'yxatga olindi. Boyagi aholi temir daftar deydilar. Ana shularni shakllantirib berdik. Bunga endi kutilmoqda, Xudo xolasa, moddiy yordam berish. Bu albatta ertaga kunda ularni maktabga yoki bo'lmasa oliy ta'limga yoki bo'lmasa o'rta maxsus ta'limga boradigan o'quvchilarga katta yordam bo'ladi. Undan tashqari temir daftarda bo'lmagan boquvchisini yo'qotgan oilalarni ham 16 yoshgachalarni ro'yxatini shakllantiryapmiz. Ularga ham xuddi shunday imtiyoz berilyapti. Bu albatta xalqimizga katta yordam bo'lyapti.